bu safar millarni Toshkent viloyati Bo'kka tumani Dashtabod mahallasida istiqomat qiluvchi fuqarolar o'z manziliga chorladi. Bizga qilingan murojaatda aytilishicha shu mahallada yashovchi fuqarolardan birining farzandi o'z mahalladoshlari tomonidan urib, kaltaklanib, majburlab mashinaga solinib, o'z xonadoniga olib ketilgan va u yerda unga tan jarohati yetkazilganligi aytilmoqda. Xo'sh, voqea aslida qanday bo'lgan edi? Biz bugun mana shularga aniqlik kiritamiz. Ma'lum bo'lishicha, voqea 2022 yilning 5-may sanasida ro'y bergan. Bunga ko'ra, ikkita maktabda tahsil oluvchi tengdosh yigitlar ko'chada o'zaro tortishib, janjallashib qolishgan. So'ngra janjalga ota-onalar aralashuvi sabab voqea jiddiy tus olgan. Holat yuzasidan tegishli idora vakillariga murojaat qilingan bo'lsa-da, gumonlanuvchilar faqat ma'muriy jazoga tortilgan. Bundan norozi bo'lgan jabrlanuvchining ota-onasi millarga murojaat qildi. Mazkur voqeada jabrlanuvchi bo'lgan yigit bizga bo'lib o'tgan holatni quyidagicha so'zlab berdi. Bize, ben ikide sınıfdaşımla mavetten geletkendim abi yolda. Kızlar bilen mi? Kızlar bilen, hı. İkide sınıfdaş kızım bilen. Mavetten o ikkalasi kütüp durgan ekan. Sizge kul ko'targan yigitler ha? Magazinni oldiga borganda, başımga urgandi. O'tirib qolgandim, keyin ustalashi meni do'pposlashdi. Biz voqeaga guvoh bo'lganlarni ham qidirib topdik. Ha, no, agarotining ichida ushlab olganman. A, shu paytda hovli egasi bormidi? Bor edi. Chiqsam, bu bola qochib keldi. İkide bala geldi bunu, uçlağı aldı, izleyen ek bittes geldi mi, uçta bala uçladı. Maitim bir yerde uçma dedim, otası yabar dedim, bu otaka dedi. Kurgan paytiz balanın ahvalı kanakaydı, kurunuş kanakaydı. Korkan, juda korkan. Otası bar idi, amakisi bar idi. Kim şu oğlu, uçalas. Siz kuzol diziyem uruştu mu? Ha, vurdu, amakisi vurdu. Bunu maşinde sudra vap çıkıp yetişti, maşinde yetele vap çıkıp yetişti, göçe geçe. Mavit'te maşine duru yendi, tort değişik açıldı. Maşineye çıkmayayım ben de yendim, macburlap, zorlap, ütçelasiyem tepip, vurup maşineye saldım. Uşapayt'ta vakiyanı kurgan guvah sizeyken size. Kurganizde, bolanın ahvalı kanaka edin. Bolanın ahvalı bir ahvalda bir tarafdan otabek işleyen, bir tamamını avazbek, onun ki bu yaqa siltaydi, bu yaqa siltaydi, mana shu ko'chadan olib chiqib kelayotgan ekan. Men bu yoqdan keldim de, "Ne meni ko'chamda baqiryapsan?" dedim. "E, buni onasi boraman," dedi Otabek. Keyin qo'rqdim de ular vajohatdan, mana shu yerda shuna qarab o'tirdim. Keyin buni so'kini mashinachi itarib tiqib yubordilar. O'g'lini oldiga olib bordi, o'g'limni yuzma-yuz qildim, mana shunda turuvdik. O'g'lini oldi, "Tiz cho'k, kechirim so'raysan," dedi. İşte tizzam yurgandi, men o'tirib qoldim. 1,5 soat davomida meni kaltaklashdi o'sha xonadonda. Millarga murojaat qilgan jabrlanuvchining ota-onasi esa quyidagi fikrlarni bildirdi. Qiynalib ketdim, 9 oydan buyon qiynalib ketdim. Bolam ham qiynalib ketdi, men ham qiynalib ketdim. Bolam mazasi yo'q. Nima ahvoling qanaqa deb so'ramaydi. Kim javob beradi bunga? Bu ishni jinoyatga o'tmayapti. 9 oydan buyon. Nima uchun jinoyat ko'rinibdi-ki, hamma biladi. Har kimning o'z haqiqati bor. Biz holatga xolis yondashish maqsadida ikkinchi tomonni ham qidirib topdik va ular bilan ham suhbatlashdik. O'g'limni urushib kelganini bilib, mashinaga minib, "Nega senga ta'zib o'tkazaveradi?" deb chiqib ketayotganimizda, jahling chiqib urmaganda ukam biz bilan qo'shilib bordi. Bizni ko'rib, u bola qochib ketdi. Keyin ukam ushlab oldida, yurdadayni oldiga olib boramiz dedik. Bolani urganmisizlar, qo'l ko'targanmisizlar bolaga yo'q. Yo'q. O'sha hovlida janjal bo'lmagan. Baqirdim bir ikki. Tog'asi kelganda bolani yuzi qon ekanligi, ko'ylaklari, tugmalari yirtilib ketganligi. Bolam bilan urushgan ekan. Buni onasidan so'kkani uchun bir urganda burni qonagan bo'ldi. Men advokat yollagandan keyin mahalla hokimiga uchrashib 40 million so'm pul so'rayapti. Bular. Men 40 million so'm bermayman. Aybim bo'lsa davlat qonuni chora ko'rsin dedim. Mazkur holat yuzasidan Bo'kka tumani ichki ishlar bo'limi rasmiy izoh berdi. Bo'kka tumani ichki ishlar bo'limi huquqbuzarliklar profilaktikasi inspektori tomonidan ish olib borilgan birinchi navbatda. Shu ish bo'yicha sudga chiqarilganda sud tomonidan qayta qo'shimcha tergov harakatlari o'tkazish uchun va to'liq holatni tekshirish uchun tuman prokuraturasiga qaytarilgan ish. Tergov bo'limiga tushgandan so'ng ish yurtimga olib tergov qayta tekshiruv harakatiga oborganmiz. Arizachi tomonidan keltirgan vajlar bo'yicha tergov qayta tekshiruv harakatiga oborilib, tan jarohati hamda boshqa keltirgan vajlar bo'yicha respublika sud tibbiy ekspertizasini Toshkent viloyatiga komissiyon ekspertiga tayinlash uchun berganmiz. O'sha javobi chiqqandan so'ng shunga qarab javobiga qarab qonuniy qaror qabul qilindi. O'sha 1 hafta 10 kun muddat ichida ekspertiza xulosasi kelgandan so'ng bu bo'yicha o'sha ommaviy axborot vositalariga xabarni beramiz. Jabrlanuvchini fuqarolar tomonidan mashinaga o'tkazib olib ketilganligi qanaqa izohlanadi qonunda? Olib ketilganlik har tomonlama to'liq o'rganib chiqiladi.
komissiyonun cevabı yakarıp, çünkü yakarıp, kanun yakarıp kabul edilir. Biz halatning natijasi haqida keyingi dasturlarimizda xabar beramiz.